Assalomu alaykum, hurmatli Hamdom pista ishqibozlari. Men Mirzayev Ulug'bek. Bugun mana 1-may, Xudo xohlasa, pistalarimiz уже sotuvga ham tayyor bo'lib qolyapti. Inshaalloh, Xudo xohlasa, mana. Xudo xohlasa 95, 97, 98% ham desak ham bo'ladigan darajada, Xudo xohlasa, mana rivojlanib, mana bu birinchi ekkanlarimiz уже bir qarishdan oshib, 25 santimetr, 30 santimetrcha bo'lib qoldi. Akbariy sorti, Xudo xohlasa, qiziqqanlar telefon nomeri qo'yamiz. Har so'raganlarga beramiz, Xudo xohlasa, mana. Telefon nomerlarini qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat.